Jal qilaversa yana. Sani ishlandi. Pa kayf emas u. Birinchi turmushdan ajrashib ikkinchi qilish. Peshonaga yozgandan qayril ayrilmayor, jonim chiqar qo'shiq aytsam qayrilmayor. İkinci bo'lishim qiyin. Endi ikkinchi bo'lgandan keyin polni P harfini yoqasiz. Polni P harfini yoqib yashaysiz, tamam. Menda ham sizning hayotingizga o'xshagan hayot. Zaten shu paytgacha nima qilgan bo'lsam, o'z kuchim bilan o'zim erishganman. O'zim uyim bo'lsa, o'zim olganman. Nima kamchiligi bo'lsa, o'zim to'ldirganman. Xudo sog'liqni berib tursa, dars o'zim qilaman. Sabr, baribir sevas. Kimni sevaman men? Oldin sevgan odamlarimdan hozir qattiq nafratlanaman. Nafratlanish nima degani? Ayollar mana bunaqa sevadi-da erkaklar. Birinchi er xotin bo'lsa ham ayol kishi kechirim so'raydi, yig'laydi, yalinadi. Kechirishingizni qancha xohlaydi. Siz ba'zi erkaklar bor, uni past ketayotganini ko'rib quturib ketadiganlar ham bor-da, ha, deydi, qatga boradi, keladi baribir. Ha, sevadi baribir. Bir shunaqa kun keladi-da, hammasi naborot aylanib ketadi-da u narsani. Yaxshi ko'rish, yomon ko'rishga aylanadi. Kunda telefon qo'yotgan bo'lsa, vobshim telefon qilmaydi, SMS yozotgan bo'lsa, vobshim, chunki уже bo'ldi, tugadi hammasi. Lichni mana shunaqa bo'lgan. İkinci bo'lgandan ko'ra yolg'iz yaxshiroq. İkinci bo'lgandan ko'ra yolg'iz yaxshiroq dedi. Bu gapingizni Allohimga ayting, o'ynanib ketay, menga emas. Siz shunday fikrlaysiz. Men unday fikrlamayman. Tak, men ham ikkinchi man zo'r-ku, to'g'rimi opajon? Konechno. O'shaning uchun mana misol, rosa yaxshi ko'rganman. Rosa yaxshi ko'rganman. Rosa yugurganman. Kechir meni, mayli, kechir, aybman, aybman deb bo'lmasa ham kechirim so'raganman. Iplos paskuda. Quturib ketgan keyin. Keyin men ham quturdim. Hammasi naborot ketdi. Mittivoyiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Hurmat, hurmatingiz bo'ldi. Xormang opa, salomat bo'ling. Yolg'izlik Allohga xos. Peshonaga qanishni peshonaga yozgani bo'ladi. Hech kim o'zini hayotini, agar mana hayotimni yozish o'zimni qo'limda bo'lganidachi, ko'p narsalar o'zgartirib, chotki qilib yozib chiqardim. Nima yozilgan bo'lsa, shuni ko'rasan. Yolg'izlik to'rt bo'layini yolg'izlik to'rt bo devorni yeb tashlama. Shuda, shuda. Mana Chingiz yolg'iz yashaydi. Nima bo'ldi? Hayotda qizig'i nima? Balki o'zi uchun qizig'dir, tashqaridan qarasangiz qizig' emas deb yuladi. Qancha yoshdasiz dedi? 90. Qadr uni mashqga yozib qo'yaman. 90-yilman deb, orqamga zakrepleniya qilib qo'yaman. Katta nimaga? Opa, homilador bo'lib qanday semirdingiz ayting dedi. Opa, homilador bo'lib qanday semirdingiz? Voy, ancha-muncha semirdim. Semirmadi, mana pochkada sal problemalar bordi. O'shaning uchun mashinaqasiga shishib ketdim. Tuqqanimdan keyin 3 kundan keyin qaytib pismayib qoldim. Opa, nechta farzandingiz bor? 2ta. Hammasiga o'zim erishdim deysiz, shunda ikkinchi eriz yulduz sanaydimi hayotingizda opa dedi. Men bolam yaqinda tuqdim-ku, aylanib ketay sizdan. Men birinchi turmushimdan ajralganimga 11 yil bo'lgandi. Joni sog' bo'lsin. Rahmat. Menga hech kim hech narsasi kerak emas-da, masalan, yaqinlardanmi, qarindosh urug'lardanmi? Qarindosh urug'dan yordam so'ragandan ko'ra, vobshe 7 yot begonadan so'rayman. Efirigir bitta yig'lab beraman. Sardor Nuraliyev, qachon sher tashiysiz Sardor? Qachon sher tashiysiz? Salom debade. Salom opa, avval boshlovchi bo'lganmiz. Yo'q, men boshlovchi bo'lmaganman. Hech qanaqa boshlovchi bo'lmaganman. Prosta bir radio interes TikTokga kirib qolganman. Jerkan paytda mana Chingiz kiradi-ku. Shunga o'xshab bir TikTokga kirib qolganman 1,5 yil oldin. Sher aytib chiqdim, reka chiqib ketdi. Prosmotr yaxshi oldi. Keyin yana aytdim. Shuna qilib mana Xudoga ming qatta shukr, pasti 1 million ta obunachiga ega bo'ldik. Tima o'tirganingizga deydi. Eriz ruxsat beryaptimi o'tirganingizga? Qani er qayerda ko'ryapsiz eri? Joni sog' bo'g'ur. Sizga havasim keladi, Dilfoza, rahmat, rahmat. Bola kimdan? Farhod hamma qon guruhpasini ham aytaymi? Qarindoshlar yordami minnat bo'ladi. Xuddi shunday, xuddi shunday. Men bilaman. Mana bu oralarda ko'rib turganlari ham bor-da, o'sha qarindosh urug'larni ichida ko'rib turgani ham bor. G'ibatini qiladi faqat. Kötini kovlaydı, kupol bo'lsa ham. Şu bir ayıp kısa ki, şu ayıbını topup çıkar.